Yo o'rtoqlar, sizlar bilan Borziboy kanali. Kanalimizga yangi bo'lsanglar, obuna va like tugmalarini bosib qo'yishinglarni iltimos qilib qolgan bo'lardim. Bugun men va братишка Berkinmachoq rubrikasini olishga qaror qildik. Videoni oxirigacha ko'ringlar va kim yutqizganini va qanaqa qonli shart bajarganini o'zinglar bilib olasizlar. Nice. Kanalimizga yangi bo'lsanglar, obuna tugmalarini bosib qo'yinglar. Hammaga yoqimli tomosha. Xullas o'rtoqlar, men sizlarga o'yinning shartlarini tushuntiradigan bo'lsam, birinchi o'rindagi sharti mashinalardan tushmagan holatda berkinish kerak. Ya'ni faqatgina Arzamas shahrining o'zida berkinish kerak. Masalan, mana bu yerga, mana bu yerga. Короче, Arzamas shahridan chiqib ketdimi, yutqizgan hisoblanadi va yutqizgan odam 3 marta o'ynaladi. Ya'ni men birinchi boshlayman, ukam ikkinchi, men yana birinchi, u bitta. Shunaqa qilib aniqlab olamiz. Agar videoni boshlayman, долбоёб. Qo'toqqa kulyapsanmi, onangni sikay? O'zing tashog'imni ham olib kelmading-ku. Xullas unga e'tibor qilmanglar. Xullas unga e'tibor qilmanglar. Shartlarini o'yin davomida tushunib olasizlar. Hammaga rahmat. Biz o'yinni boshladik. Birinchi bo'lib qanaqa qilib tanlab olinishimizni, ну, похуй. Birinchi men boshlab beraman. Men yashirinaman, sen shu yerda turasan va meni o'zim aytaman. Ya'ni sen ichingda 120 gacha sana. Men hozir любой bitta yaxshiroq joyga yashirib olishim kerak. U meni прям нихуя topolmasin. Xo'p, прям mana bu yerlarga, ну, бля, bu yerga kirsam, birinchi bo'lib o'sha yerda qilyapti. Mayli, ketamiz. Осуждаю есть таких, mana bu ikkita долбоёб darsdan to'g'risi bular заебать qilib video bo'lmaydi. Xo'p, mana bu chuqurchaga kirib olsam qanaqa bo'lar ekan? Ну, бля, otni kallasidek bo'ladi. Shuning uchun biz bu yerga kirmaymiz. Ну, тогда есть идеальный joy mana shu yer deb ko'ryapman. Hozircha. Xo'sh. Mana shu yerga turib turamiz. Qani bo'lmasam, sana bo'ldingmi? Да. Давайте bo'lmasam. O'yinni boshlab oldik. Xo'sh. Video juda ham cho'zilib ketmasligi uchun ba'zi joylarni kesishim mumkin. Aybga buyurmaysizlar, lekin men sizlarga maksimal tarzda tushunarli qilib videoni olib sizlarga ko'rsataman. Albatta bizani поддержка qilinglar. Hali YouTube'da yangi birinchi videomiz bo'lyapti. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Va san agar meni yutsang, nima shart bajartirasan? Obunachilarga 500 tarqatib yuborasiz. Да. O'zinglar eshitdinglar, agar men yutqizsam o'yin davomida obunachilarga 500 GC tarqataman. Потому что kanalimizga like bosib, kommentariyada o'zinglarni logininglarni, ya'ni o'yin logininglarni просто так yozib qoldiringlar, 500 GC yutishinglar mumkin. Qanaqa qilib aniqlaymiz? Eng ko'p laykmi yoki просто так randommi? Рандомный tarzda aniqlaymiz. Ну, бля, честно, да, рандомный tarzda aniqlaymiz. Shu uchun ID logininglarni просто yozib qoldiringlar. Nima yozgansizlar? Isminglarmi, Abdug'attormi, Ketmonmi, Tesha, нахуй. Nima yozgan bo'lsanglar ham aniqlab qo'yinglar. Biza random bot orqali sizlarni topa olamiz. Agar men yutqizsam, o'ligingni chiqarib yuboraman. Так что o'zing uchun bilib olish. И долбоёб ko'rmadi mani. Долбоёб ikkinchi marta ham ko'rmayapti. Ебать ekan bu конченый, бля. Короче, там mani ko'rmayapti. Agar men yutsam, xo'rlab yuboraman. Shuning uchun, бля, u mani ko'rmadi. Реально hozir qaranglar, mani ko'rmayapti u. Ha, yo'q, вот. Пидорас, бля. Ну всё так есть, ko'rmadim mani. Давайте joy alishtiramiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Shart bo'yicha joy alishtirish mumkin emas. Hozir o'zinglar ko'rdinglar, oldimdan 2 marta o'tib ketdi, lekin meni u topolmadi. Voy jalab, yana bir marta o'tib ketdi, ko'rmadimi? Ну, бля, ko'rmasligi mumkin ekan. Lekin sharti shunday boradiki, mashinadan tushsa u odam chiqib ketadi. U meni piyoda qilishi mumkin emas, kvartiralarga kirishi mumkin emas. Ну, tagda faqat mashina bilan mumkin. Jalab kel. Men ko'rmadim. Nima bo'ldi aka? Opangga ommi bo'ldi, opangga ommi bo'ldi. Le, topdi mani. Ну, nima gapirmading? Sen gap. Ey, долбоёб, sen gapirishing kerak. Topdim, topdim, bo'ldi deyishing kerak. Tushundingmi? Ovozing chiqarib qattiqroq gapiruv. Mana ko'rdinglar, hisob hozircha 1-0, ukam oldinda. Men yutqizyapman. Endi mani galim. Qanaqa videolar chiqarsak sizlarga yoqishi haqida yozishinglar shart emas. Hozir o'sha joyga borib olamizda, ya'ni men ukamni izlashga tushaman. Ukamni agar topolmasam, ну, ukam yutgan bo'ladi. Va просто так 3-raundga olishimiz shart emas, chunki foydasi ham bo'lmaydi o'zi. U yana счёт olsa, man нихуя foydasi yo'q. Так что hozir boshlab olamiz. San yashirinishga yo'q bo'lib ket. O'zi nimaga kelding bu yerga? Хуй его знает. San yo'qol. Так что man sanashni boshladim. Orqamachasiga 1 Короче, man izlashni boshladim. Так что o'zinglar bilib olinglar. Ha, o'rtoqlar, bizani agar sizlar ham men bilan birga shunaqa videolarda qatnashib, biza bilan birga o'yinlar o'ynamoqchi bo'lsanglar, albatta Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimiz shu ekranda chiqadi. O'tib, подписка bosib, поддержка qilib yuborsanglar juda ham yaxshi bo'lardi. Erta ham konkurslar, har xil pulli o'yinlar, shunaqa narsalar qilamiz. Так что o'tib qo'yinglar, o'zinglarga plyus, ziyoni yo'q. Xo'sh, men uni izlashga tushdim. Birinchi bo'lib chap tomondan boshlamoqchiman. Bu eng oxirgi variant bo'ladi. Ya'ni agar mana shu mostdan o'tdimi, всё, u yutqizgan hisoblanadi. Tagida hech kim yo'q deb o'ylayapman, mana. O'zini ko'ryapsizlar, hech kim yo'q. Topolmaysiz, umid qilib o'tmang. Biza izlashda davom qilamiz. Taka editli joyi bo'lib qoldi. Mayli. Xo'sh, to'xta, to'xta, to'xta. Бля, xuddi biron joyga ketayotgandek shoshilishim. Man maksimalni hozir izlashim kerak. Mana bu yerlarda yo'qmikan? Nikini nimaga nikni yashirmading desanglar agar man nikini yashirganimda вообще bular kartani qaranglar, ambassador bo'lib yotibdi-yu. Bu yerda mana bu joy bor, mana bu joy bor, bu katta karta bo'lib ketyapti-yu bu. Слишком katta. Так что o'zinglar bilib olinglar nima uchun qo'ymaganimni. Mana bu uylarning orasida yo'qmikin mabodo? Mana shu yerda Ну, тогда hozir ko'ramiz. Ko'ramiz, ko'ramiz. Xo'sh, bu yerlarda ham uylar mavjud. Ну, bu yerda odam borligi qiyin masala deb o'ylayapman-da, masalan. O'rtoqlar, strimlar qilib qo'yamiz, biz ham ora-orada kirib поддержка qilib yuboringlar o'zinglar. Так, mana bu yerda kim bor? Ну, odam yo'qmi deyman deb yerda. Xo'p, mayli, bu yerdan ketaveramiz. Так, bu ko'chadan chiqsak-da, bu ko'chadan chiqsak-da. Bu o'zi mostdan o'tdimi hisob, bu yutqizgan hisoblanadi o'zi. Mayli, sal yana borib ko'raylik, men endi tavakkal qilgim kelyapti. Mana shu yerdan shuni borib olamiz. Tamom. Shu oxirgi manzilga. Mana shu yerdan arzamasli hisobiga kiradi. Uy, most и плюс mana shu yer. Ну, бля, bu yerda hech kim yo'q. Пиздец yashirin olganmi, хуй его знает. Lekin agar bu yerda turganda, manimcha, o'yin bo'yicha bu g'irromlikka kirgan bo'lardi. Yana bir joy meni shubhalantiryapti-da. Endi masalan, mana bu mostni voy jalab! Voy jalab kirib olgan joyi. Qayerga qochaysan? Topdim-ku baribir. Ukam qo'shsam jalab. Ukam sepga qo'ydi. Короче, xullas, men topdim, hisob hozircha 1-1. Lekin men juda kech topdim. Juda. Shuning uchun yana o'sha joyga borib olib, videoni keyingisi, ya'ni oxirgi final raundga o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Do'stlar, xullas, o'zinglar ko'rdinglar, mana hozir 1-1 bo'lib qolib ketdi va men sizlarga aytmoqchi bo'lgan gapim shundan iborat ediki, videoni final qismini 10 ta layk qilib bersanglar olishga qaror qildim va qanaqadir баг bo'lib qoldi. Hammaga rahmat. Ha, sog' salomat bo'linglar, o'zinglarni asranglar.